Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bir mana ustozimizni do'koniga kelganmiz. Iceberg. Bu mana bu tomondan nimadan kelaverishingiz, Soliq svetofordan kelaverishda mana Iceberg Smile Pizza bor. Ikkinchi Smile Pizza'ning to'g'risida joylashgan. Bu yerda mana Infin Bank domlar tagida kelaverishingizda bu yerda sizga qulayliklar Iceberg котёл, любой turdagi котёл lar xizmati, запчасть, xullas hamma narsa bor. Olib sotish, konditsioner remont qilish, котёл remont qilish hammasi shu yerda joylashgan. Aniq adres tushuna oldinglar. Smile Pizza, mana Smile Pizzani to'g'risida joylashgan. Bu tomoni kelaverishingiz Infin Bank yonidan kelaverasiz, domni tagidan kirib kelaverishingizda bu yerda hamma запчасть lar bor, mavjud. Mana Iceberg do'kon, запчасть, xullas hamma turdagi bitoy texnikalarga запчасть sotiladi. Mana hozir siz bilan birgalikda запчасть larni ko'rib o'tamiz. Qanday turdagi запчасть lar sizga kerak, nimalar kerakli bo'lsa, bemalol telefon nomerlar bor. Mana aloqaga chiqaverishlaringiz mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Kir mashina, freonlar, пылесос motor, konditsioner, холодильник motorlar hammasi shu yerda mavjud. Mana hozir yana bitta отдельный video qilib siz uchun ko'rsatib taxlab berishga hozir harakat qilamiz.